G'aroyib sayohat. Uyimiz juda ham yaxshi, top. Samovarimizda aytaysan. Bunaqa samovarni hech qayerdan topib bo'lmaydi. Hech aqlim bovar qilmaydi. Ilgari uysiz, samovarsiz qanday yashagan ekanman, a? Sen juda baxtlisan, Tutti. Ko'rmagan joyi yo'q. Men bo'lsam hech qayerni ko'rmasdan uyda o'tirganim o'tirgan. Menga qara Tutti. Biron yoqqa boraylik. Qayoqqa? Nima uchun? Biron yoqqa. Uzoq-uzoqlarga. Bilasanmi? Aytishlaricha, dalani narigi yog'ida, yam-yashil o'tloqning etagida, ko'm-ko'k o'rmon ortida bitta tepalik bormish. O'sha tepalikka judayam chiqqim kelyapti. Qo'ysang-chi, issiqqina uyimizni tashlab, a? U yer judayam issiq. Mao! Uni ustiga shamol. Yo'q, yo'q, yo'q. Derazani yop top, tashqari sovuq. Shamol deraza pardani yirtib yuborishi mumkin. Hayır. Bo'lmasa o'zim ketdim. Tezda qaytib kelaman. Yubormayman. Biror qorxol bo'lib qolsa-chi. Voy, o'zim birga bormasam bo'lmaydi. Voy, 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 hayır, meni tebratmas tulib. Hayır! Vay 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 vay! Hayır beni kadırdan samovarım! Bu halde, çünkü yanımız yeter yandı, gittik. Ya! Darrova. Vay, mana vosil turganlarni ko'm-ko'ligini qaragina Tutti. Top etib tushib burningni qashqa qilsa bormi? O'zing ham ko'karib ketasan. Naqadar chiroyli bulutlar. Miau miau. Hozir sharillab yomg'ir quyvorsa, qayoqqa bekinishingni bilmay qolasan, a? Nimaga sen nuqur yomonlikni kutasan, Tutti? Atrofni go'zalligini nahot ko'rmayapsan. O, yomg'ir, yomg'ir. Bechora Tutti, nima qilib qo'ydim, a?
Dur uyga ketamiz. Balki bitta yarimta bizni kutib o'tirgandir. Ha? Ha. Tepalikka chiqishcha. O'sha tepalikka chiqishni bir umr orzu qilgandim. Bir umr? Kechir, men bilmagan ekanman. Olga, top! Tochi, qayerdasan? Men hech nima ko'rmayapman. Shu yerdaman, shu yerdaman. Orguldum seni arzuyundan, ogahlantirdim ha seni! Eh, essiz shunday somonlar, eh! Atrofda go'zalligini qaragin! Yaxshilab qaragin, Tutsi, naqadar chiroyli, ya! Nazarimda hozir, hozir uchib ketaman. Qayoqqa? Top! Top! Aytdim-a senga, shu tepalikka, aytdim-a shu tepalikka, shu xosiyati yo'q tepalikka chiqmaylikdim. Sira qo'ymading. Vay jigarim! Vay birodarimdan ayrilib qoldim! Vay! Tirimisan! Ura! Bizni somovarimiz-ku! O'zimizni somovar! Qayoqqa ketib qoldilar? Kun bo'yi sizlarni qidiribman-a, kun bo'yi! Yaxshiyam men seni o'sha tepalikka chiqishga majbur qildim, ha? Bo'lmasa shunday go'zallikdan bahra olmasdan bir joyda o'tiraverarding.